ki bismillah, xolis niyetim hamroh. Nasib aylasa Allah, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Borligimga sababim, mehri ko'nglim tarafim. Farzim, qarzim, sharafim, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Yelkam uzra mindirib, Kabani aylantirib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Dunyodagi ishim shu, bolalik xohishim shu, eng shirin tashvishim shu, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Jannat onam foyida, otamning duoida. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Onam mening jannatim kalitisiz, otam mening yelkamda qanotimsiz. Ketmas meni, bu fırsat kutmas meni. Tavaf kılıp Makkani, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Barcha g'amlardan kechib, yelka qo'llarim quchib, kaftida zamzam ichib, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, sanksiyalarga tashrif buyurganmiz Xolida hoji onamizni, qolaversa turmush o'rtog'i Rabbim hoji bobomizni birgalikda qutlaymiz, tabriklaymiz. Umradan kelganlar sababli qizlar Izlay davlatidan Aziz opamlar, o'g'illari Amerika Qo'shma Shtatlaridan Jasur akamlar va shu yerdagi o'g'illari Farhod akam nomlaridan kelinlar nomlaridan birgalikda. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrbaland xonadonlar, barchangizga xayrli kun, barchangizni fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bahoyatda xursandmiz, mamnunmiz. Bugun chiroyli fayzli koshonaga qadam ranjida qilishimizning eng asosiy sababchilari bo'lgan albatta hurmatli hoji onamizni, hoji otamizni davra markazga chorlab qolamiz. Marhamat, Xolida hoji onamni qolaversa Robbim hoji bobomni davra markazga chorlab qolamiz. Bitta guldiras hasaglar bilan birga Otam hoji qilaman, bunga sababim mehr ko'nglim tarafim. Menga eng ulug' foyda, onam hoji qilaman, otam hoji qilaman. Onam hoji qilaman, otam hoji xursandchilikdan muborak bo'lsa bugun aynan sizlarni tabriklash uchun qutlash uchun tashrif buyurganmiz. Nimaiki ancha bo'ldiki qizingiz Izrail davlatidan Aziz opamdan, qolaversa Amerika Qo'shma Shtatlaridan o'g'lingiz Jasur akamdan, qolaversa Farhod akamdan kelinlaringiz murojaat qildilarki, yaqinda xonadonimizda katta shodiyona, katta bayram, bizlarni jondan aziz ota-onamiz umra safarlarga borib keldilar.
Allah öz baytiga chaqirdi. Xohladiki ota-onamizga albatta eng chiroyli tilis xolani qilsangiz. Hozir aziz opamlar, jasur akamlar bilan gaplashsam, o'zimiz bora olmay turibmiz. Albatta ota-onamizni bizani nomimizdan qutlab qo'ysangiz, tabriklab qo'ysangiz, xohladiki ota-onamiz avvalambor uzoq umr ko'rsinlar. Hayotda hech qachon dard, qayg'u, alam ko'rmasinlar. Nimagaki bizani mana shu darajaga keltiramiz deb hoji otamiz, hoji onamiz qanchadan qancha qiyinchiliklar ko'rdilar, qanchadan qancha mashaqqatlar chekdilar. Xohladiki albatta ota-onamiz avvalambor uzoq umr ko'rsinlar. Xohladiki ota-onamiz hali umra ziyoratlariga juda ko'p borsinlar, katta haj ziyoratlariga borsinlar. Xohladiki albatta ota-onamizga eng chiroyli sovg'alarni keltirsangiz. Birinchi galda hozir akamlar, opamlar bilan gaplashsam, qanaqa sovg'alar olib borayotsam, biz uchun bebaho insonlarimiz. Agar imkoni bo'lsa, bebaho sovg'alarni olib boring. Avvalambor sizlar uchun dunyodagi nafaqat bebaho balki eng muqaddas sovg'alarimizdan biri buyuk Alloh taolaning qalamlari tushirilgan, insonni iymonini yanada mustahkam qilib, yanada yoritadigan, xonadonlarga fayzu barokat keltiradigan, milodiy 611 yilda nozil bo'lgan, ismi Furqon, laqabi Majid bo'lgan, tili arabiy tilda nozil bo'lgan oyi Ramazon oyi, nozil bo'lgan kecha Qadr kechasi bo'lgan Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlar, tasbihlar komplektatsiyasi aynan sizlar uchun albatta farzandlaringiz nomlarida qabul qilib olasiz. Guldiroz qarsaklaridan birga xo'jona chiroyli sovg'alar muborak bo'lsin. Dunyodagi eng muqaddas sovg'alarimizdan biri albatta Qur'oni Karim kitoblari muborak bo'lsin sizlarga. Siz ham el ichida aziz bo'lib yuring. Eng muhimi sog'u salomat bo'ling. Albatta hal bu hammasi emas. Qolaversa hurmatli hoji onamiz uchun chiroyli guldastalarimiz bor. Albatta olislardan aziz opam, jasur akam, qolaversa Farhod akam, kelinlaringiz nomidan chiroyli gullar aynan siz uchun. Marhamat, qarsaklardan bir kelinglar. Gullar muborak bo'lsa, xajona siz ham gullarga bahor deb chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Albatta yuzingizda kulgu-olamlaringizda tabassum bormasin. Ulug' umr ziyoratlari sizlarga muborak bo'lsa, albatta har bu hammasi emas. Gapdagi ajoyib bo'lgan sovg'a aynan sizlar uchun maxsus sovg'a bo'lib, ya'ni olisdagi shu yerdagi farzandlaringiz nomidan aynan sizlar gapirgan qalblaridagi, yuraklaridagi sovg'alar bor. To'q qator deb isfondan, ya'ni qalb nomalari borki, agar mayli desangiz men o'qib beraman. Albatta farzandlar nomidan aynan sizlarga atalgan to'q qator dil izhorlari. Iymon yo'lin oqlagan, Qur'onni quchoqlagan, miskin ko'nglin ovlagan, otam hoji bo'ldilar, onam hoji bo'ldilar. Muhammadga ummatlarim, qalbi pok g'animatlarim, jannatiy ne'matlarim, otam hoji bo'ldilar, onam hoji bo'ldilar. Obidasida qo'lida joy namozni to'g'rida,
saxovat har yo'lida otam hoji bo'ldilar, onam hoji bo'ldilar. Xonadonim nuri otam. Farishtalar huri onam jannatda toj kiysin ular. Otam hoji bo'ldilar, onam hoji bo'ldilar. Deya chiroyli eslatilar. Albatta farzandlaringiz nomlaridan qabul qilib olasiz. Yana bir bor bugungi xursandchiliklar, bugungi bayramlar, bugungi shukrona oqshomlar. Qolaversa albatta bugungi ulug' umra ziyoratlari sizlarga muborak bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas. Aynan sizlar uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor. Biz hurmatli hoji onamiz va hoji otamiz uchun maxsus jonli tarzda qo'shiqlar va albatta Sherbekjon davom ettiradi. Farzandlaringizni musiqiy sovg'alari bilan marhamat. Gandagi navbat Sherbekjon Ramshanovga. Bitta guldurasi qasaklar bo'lsa kerak. Assalomu alaykum hoji ota, hoji ona. Marhamat sizlar uchun chiroyli qo'shiqlar bilan farzandlaringizni tabriklaymiz. Chiroyli qo'shiq davom etamiz.
Hoca onamızda xursand qilamiz, kayfiyatlarni ko'taramiz deb o'ylagan olisdagi fazalaringizga, shu yerdagi fazalarga chiroyli tilaklarni sizdan kutib qolamiz. Marhamat, hoja opa, boshlaymiz. Çiroyli shoxtaraniga beramiz. Barcha davlat markaziga chorlab qolamiz. Yerdagi navbatda chiroyli shoxtarani bilan davom ettiramiz. Zero bayram bayramimiz. Marhamat, bir kelinglar. Çok daha iyi.
Bugungi oqshomingiz xayr bo'lsin deymiz. Rahmat barchaga.